Obunachilar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Akalar, bugun harakat qilib maksimal darajaga pul tarqatish jarayoni bo'lyapti. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Hormang. Salomat. Charchamayapsizmi? Murod, qandaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bo'lyaptimi? Qayerdansiz? Qachondan beri o'yinga qatnashasiz? Assalomu alaykum, avvalambor. Biz bo'lsa Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidanmiz. Sizni kanalingizni bir yil, 1,5 yildan beri kuzatib boramiz. Bir yil, bir yildan o'tdi o'ynayapmiz-da, shu kanalimizda o'ynab kelamiz. Bir yildan o'tdi. Xudoga shukur, kam bo'lganimiz yo'q. Aniq ishonchlimi? Ye, bo'lmasamchi aka, mana ekan kelinlaringiz ko'rdik. Endi hamma har xil deydida, har xil, har xil o'ylaydi. O'shaning uchun akamizni sovg'ingizni oling, xudo xohlasa yaxshi kunlarga xizmat qilsin, buyursin, nasib qilsin, davomli bo'lsin. Rahmat, Брат, siz ham biror nimadir deng qani, bir xalq bizni yurtdoshlarga. O'yin ishonchli. O'ynangizlar, yutingizlar. Mana biz bilet olamiz, yutamiz. Nasib endi hammaga mana shunday pullarni olish nasib qilsin. Bundan oldin ham biror mayda shunday yutuqlar chiqdimi? Yo'q. 1,5 ming dollar men yutganman. Bundan 33 tur. Ha, 33 turganmi shunday. Молодец. 1,5 ming dollar ol, ol, tashlab Bir ber. yarim ming dollar tashlab Obunachilar, berdi. mandan emas mana. 1000 dollar ham chiqqan. 1000 dollar ham yutganmiz. Endi pastni yetib olibdi. Pastni yetib olibdi-da bu kishiga. O'shaning uchun endi bu omad, akalar. Shunday, shunday. Shunday, shunday. Bir narsada. Mana. Mana pulni tashlab bergan ishonchli, mana yutganmiz. Haqiqatdan ham, ha, TVdan tashlab bergan haqiqatdan ham, ha, aka qatnashuvchi ekan, haqiqatdan. Mana aka. Просто demoqchimanki, Yutganmiz. mana shunaqa tashlab berasiz, xalq oladi, olgandan keyin qatnashadi. To'g'rimi? Shunday, shunday. Bu akaga tashlab bermasa edi, bu Qatnashmadi. Aka fix maslum qatnashmasdi, пошёл derdi. Shunaqa, shunaqa. To'g'ri narsada. Tashlab beriladi, unaqasi yo'q. To'g'ri, на самом деле oxirgi paytlar задержка bo'lyapti. Bir hafta emas, 10 kun, 12 kun, 6 kun, 4 kun, 7 kun, 3 kun, har xil. Berilyapti-ku. Beriladi, 100% beriladi. Berilmasa vaqtiga yo'qolib qolardi. Beriladi, akalar. Bu birovning yutug'iku. Birovniki birovnikiga buyurmaydi hech qachon. Bu Birovniki o'sha birovga zamondan ham qolmaydi. kelgan, ha. O'shaning uchun, akalar, 10 ta, 15 ta, 20 ta xalqqa sovg'a bilet qilinadi, olib kelib beriladi. Bu kam bo'lsa menga o'zimga telefon qilinadi. "Alo, aka, nima bo'lyapti?" deb. O'shaning uchun bu Moskvaning kursi bilan O'zbekistonga ertaga dollar ko'tarib 98 bo'lib ketsa, men bilmayman. Bugungi kursga men akaga hisob qilib beryapmiz. Salomat bo'lasizlar, hammaga omad tilayman. Bir dona, bir dona qo'porma qilish laykni bosingizlar. Rahmat. O'ynangizlar, yutingizlar. Ha, jonim. Ishonchli. Чётко. Obunachilarim ashadiy muxlislar deydi. Shunaqa. Salomat bo'lasizlar. O'ynab turamiz.